Assalomu alaykum, hurmatli подписчик lar. Mana Bek котёл dan yana bitta котёл imizni klientlarga jo'natyapmiz. 150 kvadratlik верхний sistema, boyleri bilan birga. Mana Alisher akam olib ketyapti, xudo xolasa. Hammanglarga salom. Заказ lar bo'lsa qilaverasizlar. Xudo xolasa, sizlar uchun mehnat qilyapmiz. Biz doim tayyormiz. Qanaqa tayyorlar bo'lsa, заказ lar bo'lsa aytilaveradi, xudo xolasa. Alisher aka, yaxshi yetib oling. Bunkerli deysizmi, mana bunkerli, shineli variant deysizmi, xohlagan variantingizdan qilib beramiz. 100 talik, 150 talik, 200 talik, 250 talik, 300 ta, 400 ta, 500 ta, даже 1000, 2000, 3000, 10 ming kvadratliklarni ham yasab beryapmiz. Верхний, нижний, bunkerli, kassetali, трубный, hamma variantlardan bor. Kimga shunaqa котёл lar bo'lsa, заказ qilinaveradi. Xudo xolasa, inshaalloh, заказ larni qilib yetkazib beramiz. Kamina Ali.